Assalomu alaykum yaxshilar. Bunday rangda sizni birinchi marta ko'rishimiz. Mana shu ko'rsatuv orqali kech bo'lsa ham men angladim shu narsani. Hamma narsani ko'rsatib tushuntiraman. Pardadan buzib qilingani. Kenglik beriladi. Bir-biriga mos tushgan. Unga hech qanaqa e'tirozim yo'q. Hoyada sahl adashgansiz shu. Gap bo'lishi mumkin emas, menga juda ham yoqdi. Har bitta aktrisani orzusi. Hozir biz o'sha go'zal Zarinani ko'rdik. Yosh boladek so'yinib ketdi. Mehr va muhabbat ila bizni tomosha qiling, qiziqarlisi oldinda.